Assalomu alaykum, Koreyada yurgan musofirlar. Assalomu alaykum, aka-ukalar, yaxshimisizlar? Bizda shunday vaziyat bo'lib qoldi, To'xtayev Javohirjon degan bola 900 dan kelgan Koreyaga. Shu to'satdan olimdan o'tib qoldi. Birga ishlagan biz 4 yil necha oy, 5 oy qolgandi ketishimizga. Shu yurak xurujidan olimdan o'tib qopti. Sababini biz ham yurak xuruji deyishdi. Anchadan beri o'zi yuragim og'ribdi deb yurgandi, dorilar ichib. Hozir mo'rtda o'lik. O'shaning uchun hamma harakat qilsak, hammamiz yordam beraylik. Bir jon bir tan bo'lma, Koreyada yurgan bolalar, biz ham bu yerda qarab turganmiz, hammamiz yordamimiz. Bir bo'lib yordam beraylik shu bolaga. O'zi bitta o'g'ildi, ota bitta ayasi bor O'zbekistonda, hamma kutib o'tibdi hozir. Bitta o'g'il o'zi. Hech kim yo'q boshqa. Bitta ayasi bor. Shunda bugun hammamiz jonni berib yig'aylik o'shani. Shuni hal qilaylik, yana qolib ketishi mumkin. Yanagi haftaga qolib ketishi mumkin. Juma kuni samolyot uchadi. Bugün çarşamba, ertagacha yig'ilsa zo'r bo'lardi, tezroq hal qilardik. Iltimos sizlardan yordam beringlar, qo'ldan kelgancha. O'zi Qashqadaryo, Qashqadaryolik bola edi, yosh bola edi, 25, 96 yil bola edi. Yurak ozroq mazasi bo'lmay yurgandi, o'zi davolanib, lechina qilib yurgandi bu yoqqa Koreyaga. Tasodifan bo'lib qolib o'ish, biz o'zimiz ham bilmagandik, ochig'i. Boshqa joyga bo'lib qolgan, bu Pusan tarafga bo'lib qolgan. Biz endi o'zimiz Chungju shahrida turamizda, zavodga birga ishladik oldi. Hozir birga ishlaymiz. Bizaga ham telefon kelib qoldi, o'zimiz ham ochiq ishonmay, shokka bo'lib Pusanga borib, ko'rgandan keyin ishondik-da. Shunga aka-ukalar hozirroq o'zlaridan bir qo'ldan kelgancha bir ehson qilib, shu bolani bir vatanga chiqarmasak Barom o'ziga o'tganini. Rahmat hammalaringga akalar. Yordam qilinglar, omonat qilinglar. Bu musofir yurtgan ochig'i bolani hech kim yo'q edi, o'zi bitta farzand, bitta onasi bor edi, uni aka-ukasi, otasi ham yo'q edi. Endi bu yoqqa shu biz uchalamiz, shu og'aynlari bir uchta bitta og'aynisi, tanishi va boshqa hech kim yo'q edi. Endi xudo xolasa bir yaxshilarning ko'magi bilan birlashib bir xudo xolasa vatanga chiqarsak ham sizlarga ham bizlarga ham savob bo'lardi deb video qilyapti. Sizlarga rahmat hammalaringga. Hammaga tashakkurlar, hammaga rahmat. Xo'p, sog' bo'ling.